Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. 9 sinf algebra darsligining 228 masalasi. Demak, agarda mana shu a maz mana shu burchaklarga teng bo'lsa, a teng x plus 2pk shartni bajariladigan x sonni toping. Demak, bunda x somoz 0 dan katta teng, 2pi dan kichikka teng ekan. Demak, qisqasi 2pk'larni ajratib olish kerak. Birinchi 6.7pi. Endi buni nima desam bo'ladi? 0.7 plus 6pi desam bo'ladi. To'g'rimi? Demak 0.7 plus 2pi 6pi nima desam bo'ladi? 2pi ko'paygan 3 desam bo'ladi. To'g'rimi? Bunda x'imiz nima ekan? X'imiz 0.7 ga teng bo'lar ekan. 0.7 pi ga teng bo'lar ekan. X'imiz 0.7 pi. Bo'ldi, shu narsa. Ikkinchi, a teng 9.8 pi. Bundan qarang, 9 pi plus 0.8 pi desak ham bo'ladi, lekin bizga 2 pi kerak, ya'ni juft pi'larning eng kattasi. Demak, buni 1.8 pi plus 8 pi deyman. Bundan x'imiz necha? 1.8 pi ekan. 3-chi a teng 4.5 pi. 0.5 pi plus 4 pi. Demak, x'imiz necha ekan bu yerda? 0.5 pi ekan. Juft filani ajratdim, uni tashlab yuboraman, ya'ni x ni topaman. Mana bu x. 4-chi a teng 7.3 pi. Bu qarang, bundan kichik 7 pi, u juft pi emas, 6 pi ni ajratish uchun buni nima deyman? 1.3 pi plus 6 pi deyman. Bundan kelib chiqadiki, x'imiz 1.3 pi ekan. Mana bu shart ham qanoatlantirib yotibdi. Demak, barchasi x dan 0 dan kattaga teng va 2pi dan kichik bo'ldi. 5-chi a teng 11·2 ni 5.5pi desam, bundan juft pi, bundan kichik pi emas 5pi, lekin u juft emas, shuning uchun 4pi nazatamiz. Buni 1.5pi plus 4pi desak, x'imiz demak 1.5pi ekan. 6-chi a teng 17·3 ni 5.3 pi deyman. Bundan kichik pi 5 pi, lekin u juft pi emas. Shuning uchun men 1.3 pi plus 4 pi deyman. Mana shuni beradi. Bundan kelib chiqadiki, x'imiz 1.3 pi ga teng bo'lar ekan. Mana shu narsa topildi. Endi keyingi misol. 6 ketdi. 228 ketdi. Endi 229. Birlik aylanada mana shu nuqtani mana shu burchakka burchdan hosil bo'lgan nuqtani yasang. Nima yasaymiz? Mana birlik aylana. Tak. Endi nuqtani yasang deb qo'yibdi, biz haqiqatdan yasashimiz kerak menimcha. Shu taraf qilinyapti. Bizdan toping deganda faqat koordinatasini topgan bo'lardik. Demak, yasaymiz. Ya'ni belgilaymiz shu yerda. Tak, 1, 0. Endi buni qarang, pi taqsim 4 plus 2pi deb qo'yibdi bu yerda. Uni mana shuni pi taqsim 4 ga bo'ldi. Pi taqsim 4 degani mana buni yarmi degani, ya'ni 45 qiladiz. Mana pi taqsim 4 plus minus 2pi degani plus 2pi degani mana bu yerdan aylan degani, minus 2pi degani sotchilikasi bo'yicha aylan degani. U farq yo'q, demak mana shu nuqta bu. Demak qaysi nuqta bo'ladi bu, qarang. Bu 1 bo'lgandan keyin bu x va y'larni topsak, teng yoqli to'g'ri burchakli uch burchak katetlari bir xil, ya'ni bular 1·ildiz ostidagi 1·ildiz ostidagi teng. Mana shu nuqtalar bo'ladi.
Endi pi taqsim 3. Pi taqsim 3 qayerda bo'ladi? Pi taqsim 3 bundan sal teparoqda bo'ladi. Mana bu yer bo'ladi. Pi taqsim 3 da nima bo'ladi, qarang. Pi taqsim 3 bu 60 gradus degani. Bu yer 30 gradus bo'ladi. 90 gradus bo'lsa, bu 1. 30 gradus qarshida katib 1 taqsim 2, mana bu mana bu esa 163 taqsim 2 bo'ladi. Demak, x'imiz 1 taqsim 2 ve 163 taqsim 2 yiligimiz. Mana shu ekan. İkincimiz. Üçüncümüz 2pi taqsim 3 plus 6pi. Bu nima degani? Bu degan 2pi taqsim 3 bu 120 gradus. Yani pi taqsim 3 ga yana 90 gradus bo'lsa, mana shu yerga keladi bu. Xuddi shu koordinatalar, lekin y'imiz o'zgarmaydi, x'imiz manfiyga o'zgaradi. Ya'ni minus 1 taqsim 2, 163 taqsim 2. 3pi taqsim 4 plus 8pi. 3pi taqsim 4 qayerda u? Qarang, pi taqsim 4 va yana 90 gradus qo'shiladi. Mana bu yerga keladi. Mana. Xuddi mana shu nuqtamiz bu yoqqa o'tadi. Buni koordinatalari nima bo'ladi? Mana buni x'imiz manfiy, ya'ni minus 1 taqsim 2 va 1 taqsim 2 bo'ladi. Bunu yasadik hozir. Endi 4,5 pi 5-chi. 4,5 pi degani 2 quruq qildi, 4 pi bo'ldi va yarim pi. Mana bu yer. Ya'ni x'imiz 0, y'imiz 1. 0,1 degani. 6-chi 5,5 pi degani qarang. 4 pi qildi, quruq qildi, 4 pi. Yana pi keldi, 5 pi. Yana yarım pi mana bu yer. Demak, bu qaysi nuqta? X'imiz 0, y'imiz -1 nuqta. 0 -1. Mana barchasini yozib turibmiz. 7-chi -6 pi degani soat sirkasi bo'yicha 3 quruq qildi degani. 1 2 3 quruq qildi, shu nuqtaga keldik. Ya'ni 1 0 nuqtani o'zida biz. 8-chi -7 pi degani soat sirkasi bo'ylab quruq qildi degani. -2 pi, -4 pi, -6 pi va mana -7 pi bu yerga kelar ekan. Bunun koordinatası ise x'imiz minus 1, y'imiz 0, yani minus 1, 0 bo'lar ekan. Demak, shu bilan bu masalamiz tugadi. Endi bu 230-chi masalamiz. Mana shu nuqtani shu burchakka burishdan hosil bo'lgan nuqtani koordinatalarini topamiz. Topamiz. Hiç muamması yok. Demek P1 0 nokta şu standart fakat şu nokta bilen iş yapmaz. P1 0 nokta bana şu nokta. Birinci 3 pi taksım 2 plus 2 pi 3 pi taksım 2 fayrıydı. Bana bu pi taksım 2 idi. Bana bu pi idi. Bana bu ise 3 pi taksım 2 idi. Demek mana bu yerga kelibdi ve 2 pi qilib tutgan. Ya'ni mana shu yerda aylanib yotibdi. Demek mana shu nuqta ekan. Buni koordinatasi nima? X'imiz 0, y'imiz -1. Demek 0 -1. İkinci. 5 pi taqsim 2 bu nima? Bu 2,5 pi plus 2 pi. 2,5 pi degani 2 pi 1 quruq qildi ve yarım pi mana bu yerga keldi. Ve plus 2 pi shu yerda aylanib yotibdi. Demek bunun koordinatası nimaydi? X'imiz 0, y'imiz 1. Yani 0,1 nokta. Üçüncü. 7pi taksım 2. Bu degani nima? 3,5pi degani. Yani 1 quruq qildi 2pi, 3pi ve yana yarım pi kerak. Mana bu. Demek mana shu yerda turib yana 2pi ka, minus 2pi ka, yani soat sirkasi bo'yicha aylanib yotibdi. Demek asıl toshga mana bu yer. Demek 0 -1. 4-chi. -4,5 pi plus 2 pi. -4,5 qayerda? Soat sirkasi bo'yicha. -2 pi, -4 pi va -4,5 pi mana bu yerda turibdi.
Ve şu yerde durup 2π eləni basdı. Yəni salsız gəzgə qarama qarşı çünki plus 2π. Mən şu yerde durup kuruq qılıyabdı. Demek kaçı nokta? Mən şu noktaya gəlir. 0 və minus 0 noktamız. Demek şu bilən bu videomuz bu gəldi. Kengi misal məsələlər, kengi videoları sərdə işlədikdən faalları. Xayr, salamat olun.